aimer. Nimalar bo'lyapti? Shoshma. Yo'q, hozir emas. Agar Shiringa aytadigan bo'lsam, yana qovun tushiradi. Nima gapligini bilishim kerak. Keyin aytaman. Nima qilsam ekan? Nima qilsam ekan? Sanobar. U bilan bir o'tirib maslahatlashaychi. Alo, Sanobar, yaxshimisan? Ha, rahmat, yaxshi. Sen bilan gaplashib olishimiz kerak. Tezroq. Ish vaqti tugayapti, hozir oldinga o'taman. Zarur gapim bor dedim-ku. Bo'pti, uchrashamiz. Nozli. Labbay. Qolganini o'zingiz chiroyli qilib yasab olib chiqaveramiz, bo'ptimi? Xo'p. Xo'p, men nonlarni olib chiqib yopa qolay. Mumkinmi? Tohir, kiraver, kel. Qulog'im senda. Dada, buning tagida nima bor? Nimani ko'zlayapsiz? Nega bunday qarorga keldingiz? Qani o'tirchi. O'tir, o'tir. Nega seni meni qarorim bunchalik ajablantiryapti? Dada, men sizni bilaman. Shuncha yil qiynalib topganlaringizni bir begonaga shunchaki berib qo'ymaysiz. Sen avval bir narsani ayt. Meros qoladigan aksiya bo'linganiga norozimisan? Yo bironta boshqa sabab bormi? Dada, men buni umuman o'ylaganim yo'q. Menga aksiya, mol-mulk qiziq emas. Men faqat nega aynan bahor? Nega buncha unga e'tibor beryapsiz? Shu qiziqtiryapti. Men nima o'ylaganingizni bilmoqchiman, dada. Agar gaping rost bo'lsa, unda yaxshi. Demak, men yomon o'g'il tarbiyalamabman. Savolingga keladigan bo'lsak, keyin sekin-sekin javobini bilib olasan. Bir narsani aytishim mumkin. 25 yillik azobdan shu yo'l bilan qutuldim. Yengil tortdim, tushunyapsanmi? 25 yil.
Bahorga nima aloqasi bor buni? Aytdim-ku. Vaqt kelganda hammasini bilib olasan. Qani endi ketdik. Bo'laqa. Qani turchi. Onang o'z qo'llari bilan non yopyapti. Ta'mini ko'raylik-chi. Oyim non yopyapti. Ha? Oyi. Qanaqasiga? Shunaqasiga. Sen bilmaysan, onang novoydan chiqqan. Ota kasb shu. Bir o'sha paytlarni eslaylik dedik-da. Qani? Oldimga tushchi. Abbos Bulatovich. Nimaga? Ketyapsizmi? Ha. Keyinroq kelarman. Gapiraver. Aniqlagandim. Aniqmi? Sizga aniq bo'lmagan narsani bermayman-u. Surishtirdim. Bu servis bankda sodir bo'lgan ekan. Bundan xabarim bor. Tarqatgan ham Sarvar, buni aniqlab berishdi. O'zim ham shundan xavotirlar yetdim. Xullas gap bunday. Sarvarga ishdan bo'shaganini aytib qo'y. Xo'p, bundan buyon atrofimda o'rlashmasin. Xo'p bo'ladi. Hech qachon ishga olmaymiz, tushundingmi? Tushunarli. Dada, siz Sarvarni qaytib ishga olganimizni bilarmidingiz? Ha. Qanaqasiga? Qali sizga, sen bir narsani bilib qo'y o'g'lim. Bu bankda meni yo'qligimda chivin uchsa ham bilaman. Men uni aqli kirgan deb o'ying uchun indamagandim. Lekin u barcha chegaralarni buzdi. Dada, siz Bahor uchun Sarvardan jahlingiz chiqdimi? Bu bilan nima demoqchisan? Agar oyim eshitsa, bu yerda ham Bahorni ayblaydi. Yo'q. Uni ishdan ketishida Bahorni hech qanday aloqasi yo'q. Men o'rnimda har bir ish beruvchi shunday qilardi. Endi ko'ngling to'ldimi? Yur. Uyga ketdik. Mana endi ishondingmi? Mana senga isboti. Senga aytgandim Bahor qizi deb. Tohirmi debdi? U ham hayron. Xonasiga qamalib olgan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Assalomu alaykum. Hormanglar. Yaxshi keldingiz. Yaxshi. Kiyimlaringizni almashtirib olasizmi? Menimcha bundan ham muhimroq masala borga o'xshayapti-yu. Siz ham eshitibsiz. Nima deb o'ylayapsiz? Men ochig'i hech narsaga tushunganim yo'q. Siz uchlikka shubha qilgandingiz. Xo'sh, endi nima deysiz? Bilmadim. Yo'lda kelakiguncha sizlarni mana shu
shubhalaringiz haqida o'ylab keldim. Abbosni to'satdan qilgan bu qarori sizlarning shubhalaringizni isbotlayapti. Lekin baribir to'liq ishonishimga nimadir xalaqit beryapti. Men taslimman. Men bu gaplarga 100% ishonaman. Abbos bilan Zuhraning orasida nimadir bor. Bu endi aniq isbotlandi. Balki sizlarga qarshi menda hech qanday asos yo'q. Bo'ldi, endi hech narsa demayman. Mayli. Sizlar davom etaveringlar. Lekin men uchun bu kutilmagan qaror bo'ldi. Tavba, Abbosni shuncha yildan beri bilmaganimni qarang. Mayli. Kiyimlarimni almashtiray. Shiringa qanday aytamiz? Bilmadim. Lekin uni endi bilishga haqqi bor. G'ish qolibdan ko'chdi. Hammasi ochiqlandi. Menga qara. Oldin Nafisa bilan gaplashaylik. Shirin hozir bilmagani ma'qul. Xo'sh. Nafisa bilan Zuhrani oldiga boramiz. Uni o'zidan so'raymiz. Har qalay, Zuhra meni aldamasa kerak. Ha, to'g'ri fikr. O'sha ayolni o'zi bilan gaplashish kerak. Menga qara, Bratola Shirinni o'zini olib borsak-chi? Esing joydami? Tekin tomosha ko'rsatmoqchimisan? Alo, Nafisa qizim, yaxshimisan? Sen bilan bir narsani gaplasha olishimiz kerak. Ishxoning oldida uchrashamiz. Xo'p. Men nima qilay unda? Sen Shirinni oldiga bor. Agar eshitgan bo'lsa, dalda berib turasan. Biz hammasini aniqlab keyin o'tamiz. Xo'p. Kelishdik. Ha, Sanjar aka, men biroz ushlanib qoldim. O'zingiz boravering. Ha. Men o'zim boraman. O'sha yerda ko'rishamiz, xo'p? Hozir tezda yetib boraman. Ketyapman, xo'p. Menim malikam keldi-yu. Assalomu alaykum, dadajon. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? Ha, yaxshi keldingmi? Ha. Oyim qanalar? Ha. Oying Nafisa bilan uchrashaman deb qayergadir ketdi. Nafisa opa bilan? Tinchlikmi? Nima ishlari bor ekan? Ha, endi ayollarni ishga aralashib bo'lmaydi. Ahmoq aralashadi. Menga uyda o'tiravering deb ketdi. Mana,
Bir o'zim o'tiribman ichib. Dadajon, tinchlikmi? Abbos aka nimaga kengash yig'ibdilar? Ha, Abbosman. Qo'yaver. Har doimgi masala. Haligi gaplashib olaman, dudis. Nima bo'ldi? Vaziyat bo'lmadi. Xo'p, qizim, gaplashish qochib ketmas. Bu ichib o'tirganingizga qaraganda har doimgi masalaga o'xshamayapti. Tinchlikmi? Nimadir bo'ldimi? Tinchlik, tinchlik. Umuman olganda bizga aloqasi yo'q masala. Qiziq. Nimagadir Tohir aka ham bugun ko'risha olmaymiz dedi. Juda shoshib ketdilar. Oyimni qayergadir ketgan. Siz bo'lsa ichib o'tiribsiz. Tushunmayapman. Meni qanaqadir sir o'rab olayotgandek. Sizlar bilan to'yimiz haqida gaplashaman desam, hamma o'zini olib qochyapti. Dedim shunday qildimmi? Ha. Shuning uchun avval sen bilan gaplashay dedim. Sanobar xola, bundan chiqdi. Bahor. Ha. Biz ham shunaqa deb o'ylayapmiz. Lekin buni oldin o'zimiz bilishimiz kerak. Keyin uyalib qolmaslik uchun. Bilishimiz kerak. Qanday? Hozir sen men bilan Zuhrani uyiga borasan. Bahorni onasini oldiga. Nima? Boraman? Nimalar deyapsiz, xola? Boramiz. Uni fosh qilishimiz kerak. Bunday qiynalib yurgandan birato'la aniqlaganimiz yaxshi. Onangga ham bizga ham yaxshi bo'ladi. Boshqa yo'l yo'q. Ha, olib keldingizmi? Bu yoqqa qo'ying. Xo'p. Nozli. Labbay. Choy qo'yib qo'ying. Qaynab tursin. Xo'p bo'ladi. Thank you.
جلال اکی قدریز برم بودیم اگر آلدم ازده بلکن ازده بخار بوی چلی قینل مسمده Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Salomatmi? Keling. Yaxshi bo'lib qoldingmi? Ahvoling yaxshimi? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kelinglar, kiringlar. Seni bir ko'raylik deb keluvdik. Bu Abbos akaning qizi. Men bilan birga keldi seni ko'rishga. Dadasi aytibdi. Mayli, mayli. Kelinglar opa, ovora bo'libsizlar-da, kiringlar. Marhamat, ichkariga o'tinglar. Xo'p. Keling. Jalol. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uygami? Ha. Yuring, biz ham o'sha tarafga. O'tiring. Xo'p. Ket. Xo'min. Tinchlik, xotirjamlik, sihat salomatlik bo'lsin. Kasal bo'lmagin. Amin, Alloh taolosi. Rahmat, xush kelibsizlar, opa. Shu vaqt bo'lgin. Sen yaxshi bo'lib qolding, Zuhra. Rahmat. Sizning dadangiz yaxshimi, qizim? Rahmat. Dadam uyga keldilar. Xudo shifo bersin. Ortda qolgani rost bo'lsin. Sanobar opa, bekor ovora bo'libsizlar. Ovorasi bormi? Tuzalib ketdingmi axir? Rahmat, yaxshiman. Qizimizni dadasi baraka topsin. Ko'p yaxshiliklar qildilar. Ha. Abbos aka shunaqa odam. Mehribon. Hammaga yaxshilikni ravo ko'radigan inson. Menimcha sizlar avvaldan tanishsizlar-a? Avvaldan? Yo'q-e. Qizim ishga kirgandan keyin aytib yurardi. Boshlig'imiz yaxshi odam deb. Xuddi dadamni ko'rganday bo'laman derdi. Dadamni ko'rganday? Nima, Abbos aka eringa o'xshaydimi? Ha, yo'q-e. Bolaligida hamma o'rtoqlari dadasi bilan maqtanganida bu ham meni dadam bankir deb maqtanardi. Shu yo'qchilikda o'sgani uchun boshqalarga o'zini boylardek ko'rsatishni yaxshi ko'rardi. Beg'ubor havasida qizim. Xullas, bolalik ertaklarida opa. Ha, men sizlarni oldindan tanishsizlar deb o'ylabman. Abbos akani men birinchi marta kasalxonada ko'rdim. Yaxshi odam ekanlar. Hol so'ragani kirgan edilar xonamga. Ha, sen kafeda Abbos akani ko'rmaganmisan? E'tibor bermagan ekanman.
Bilasiz-ku, opa, mijozlar oldiga chiqmasdim. Chiqsam ham e'tibor bermagan bo'lsam kerak. Keyin bizga odobdan emas. Ha, mayli. Yaxshi bo'lib qolgan bo'lsang bo'ldi. Biron yordam kerak emasmi? Yo'q, rahmat opa. Ha, aytmoqchi, Bahor qayerda ishlayapti? Bahor bir kafeda ishlayapti. Shu ona kasbi degandek kafeda. Nega bankda emasmi? Yo'q. Xullas, ozgina muammolar bo'lib qoldi-da. Bankda ishlamayman dedi. Shuning uchun hozir tinchgina kafeda ishlayapti. Voy, albomi? Ha, ko'rsam bo'ladimi? Mayli. Mana bu xuddi seni yoshligingga o'xshar ekan. Bu sizmi? Ha. Bahorni tuqqanimda erimni o'rtoqlari tug'ruxonaga kelishgandi. Otasini o'rniga. O'shanda suratga tushirib olishgandi. Gap bilan bo'lib ismimni chiqaribman. Sizlar o'tirib turinglar, men choy damlab kelaman. Ovora bo'lma, Zuhra. Ha, yo'q. Shart emas. Menga qara. Hozir. Mana tez kelaman. Zuhra. Biz bir ro'yga keldik. Urintirma o'zingni. Hech qisi yo'q. Ovqat ham boshlab qo'yaman. Bir pasta pishar. Zuhra, ovora bo'lma. Biz qaytamiz endi. Choy ovqatga boshqa safar kelamiz. Hujjatga qo'ydingiz, opa. Boshqa safar. To'ylar qilganingizda kelamiz. Ke, o'tir, duo qilaylik. Xola, meni ishim bor edi. Turamizmi? Ha, turamiz. Ovqat pishirmoqchi edim, qizim. Ozgina o'tiringlar. Xudo xohlasa. Boshqa payt. Mana to'ylar qilayotgan ekansan. To'ylarim boray bo'lsin. Mana buni kam ko'stingga ishlatasan. Voy, opa, ovora bo'lmang. Iltimos. Zuhra, mendan to'yana. Rahmat. Mayli, biz turamiz. Amin. Sihat salomatlik, tinchlik bo'laversin. Allohu akbar. Rahmat. Salobar, salomat bo'l. Nafisa, senga nima bo'ldi? Nega u suratga qarab qolding? Yo, biror narsa sezdingmi? Xola, hozir hech narsa ayta olmayman. Lekin u ayol rost gapirdi. U ayolning dadam bilan hech qanday aloqasi yo'q. Aloqasi yo'q? Sen buni qayerdan bilding? Kasbim shu. U yolg'on gapirmadi. U ayol siz o'ylagan ayol emas. Lekin hozir boshqa narsa mening yuragimni orqaga tortyapti. Xolajon, qo'rqib ketyapman. Bu nima deganing? Nega yuraging orqaga tortadi? Nima bo'ldi? Qanaqa boshqa narsa bo'lishi mumkin? Keyin xola, keyin men hozir uyga borishim kerak. Mayli.